Navbatdagi lavhamiz esa Farg'onadan tayyorlangan. Unda muxbirimiz o'z xonadonida issiqxona barpo etib, yaxshigina daromad topayotgan oila haqida hikoya qiladi. E'tibor bering, xonadon kattasi 71 yoshda bo'lib, o'z shijoati bilan farzandlariga va nabiralariga munosib o'rnak ko'rsatmoqda. Toshloqliklar issiqxonadan, xususan yerdan foydalanishni juda ham yaxshi bilishadi. Siz tasvirda ko'rib turgan issiqxona 2016-yili, ya'ni 5 yil avval bunyod etilgan. Oila a'zolari dastlab ushbu issiqxonadan bulg'or qalampirini yetishtirish maqsadida foydalanishgan. Keyinchalik esa daromadi yaxshiroq bo'lgan limon yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Toyirjon ota turmush o'rtog'i Risolatxon ona bilan ushbu issiqxonani birgalikda tashkil qilishgan. Farzandlar, kelin va nabiralar hamrohligida xonadon hovlisidagi ikkita katta issiqxonada ishlash orqali ro'zg'or kamlari to'ldirilyapti. Natijalardan ruhlangan oila vakillari xonadonning boshqa bo'sh yerlardan ham ushbu yo'nalishda ishlarni davom ettirishni niyat qilganlar. Endi yana rejamiz bor, mana ko'ryapsizlar, mana bo'sh yerlarimiz turibdi. 100 ta limon ko'chatini olib kelib qo'yganmiz. Buni hozirda ekishni maslahat qilib turibmiz. Shunga endi yana yangi 3 ta tipilisa qurmoqchimiz. O'tgan yil issiqxonada 1 tonnaga yaqin limon yetishtirildi. Toshloq misolida aytadigan bo'lsak, tumandagi Arabguzar qishlog'ida shu kabi oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'ygan zamondoshlarimiz juda ko'plab topiladi.